Gentrani navorati ko'plab zo'r bo'lib qo'yamiz akalar. Malibu rul, Malibu bar, pol navorot qilingan. Tinig'ida. Puli ham yengil. Akamiz 9200 dollar bo'lsa beraman deyapti. Navorati ko'p, Gentra so'raganda yuborib qo'yamiz akalar. Chiroqchini mashinasi edi. Tiniq. Ma'lumotini ayting. 2019. Ma'lumoti 2019, 130 ta halol yurgan. Kraskalar родной. Родной. Shumka qilingan. Shumka bo'lgan. Ishi yo'q, xudo xolasa. Ishi yo'q, faqat ega kerak. Ega kerak. General chiqadi. Yo'q, dokumentga. Dokumentga. Telefon raqam? Telefon raqam 322 31 10. Nechilik kod? 91lik. 91lik kod. Akalar shu raqamga bemalol chiqaverasizlar. 9200 dollar bo'lsa beraman deyapti. Kraskasi 100% родной, pol navorot qilingan. 19 Gentra. Taqalgani. Tonirovka gayigachami yo bormi? Yo'q. Bormi? 11 oy ruxsati bor tonirovka. Tonirovkani 11 oy ruxsati bor ekan. Bemalol aloqa chiqaverasizlar.